Maqsad shu, achchiq usta aytgan taloq tushadimi? Ya'ni vынуждение ruschasiga aytganda vынужденный. Talaq tushadi. Ya'ni majbur qilingan. Achchig'idan aytsa ham, ichib olib aytgan bo'lsa ham, nasha chekib olib aytgan bo'lsa ham, og'iz bilan aytgan bo'lsa, yozib aytgan bo'lsa, birovdan ayttirib yuborgan bo'lsa, talaq tushadi. Yo shu narsaga, demanda shu narsaga ayol kishi majbur qilingan bo'lsa, maqsad erkak xohlamagan shu narsani talab qildirgan bo'lsa, ayol kishi shu ham tushadimi? Shu narsani ayol kishi shu tomoqni o'shaganda o'shagasa Tushadi. Insonni labzidan chiqqan narsa tushadi. Shuning uchun talaqda erkaklarda ixtiyoriga berilganki, erkak kishi sabrli bo'ladi. Keng piyaqli bo'ladi, kechirimli bo'ladi. Xotin kishi aytaveradi, javobim bering, ketaman, men siz bilan yashamayman. Bu degani bir umr yashamayman degani emas, achchig'i kelib qolgandan keyin aytaveradi. Shu bilan birgalikda o'sha aytgandan keyin uni nikohini yangilab qo'yish kerak. Vallohu a'lam. tushundim. Sog' bo'ling. Tushundim. Mayli. Xo'p, rahmat buva. Maqsad shu, achchiq usta aytgan taloq tushadimi? Ya'ni vынуждение ruschasiga aytganda vынужденный. Talaq tushadi. Ya'ni majbur qilingan. Achchig'idan aytsa ham, ichib olib aytgan bo'lsa ham, nasha chekib olib aytgan bo'lsa ham, og'iz bilan aytgan bo'lsa, yozib aytgan bo'lsa, birovdan ayttirib yuborgan bo'lsa, talaq tushadi. Yo shu narsaga, demanda shu narsaga ayol kishi majbur qilingan bo'lsa, maqsad erkak xohlamagan shu narsani talab qildirgan bo'lsa, ayol kishi shu ham tushadimi? Shu narsani ayol kishi shu tomoqni o'shaganda o'shagasa tushadi. Insonni labzidan chiqqan narsa tushadi. Shuning uchun talaqda erkaklarda ixtiyoriga berilganki, erkak kishi sabrli bo'ladi. Keng piyaqli bo'ladi, kechirimli bo'ladi. Xotin kishi aytaveradi, javobim bering, ketaman, men siz bilan yashamayman. Bu degani bir umr yashamayman degani emas, achchig'i kelib qolgandan keyin aytaveradi. Shu bilan birgalikda o'sha aytgandan keyin uni nikohini yangilab qo'yish kerak. Vallohu a'lam. tushundim. Sog' bo'ling. Tushundim. Mayli. Xo'p, rahmat buva.